bismillahir rohmanir rohim ism bayoni ism turlanish yoki turlanmasligi e'tibori bilan ikki qismdir avvalgi darslarda aytib o'tdim ism hali ko'p qismlarga bo'linadi faqat nimani e'tibori bilan taqsimlanishini biz bilib olishimiz kerak avvalgi darsda bizga ma'lum bo'ldi ism uch qism ga bo'linadi deyildi nimani e'tibori bilan deyilsa unda nechta harf ishtirok etganligi e'tibori bilan masalan sulasiyun uchta harfli rubayin to'rtta harflik va xumosiyyun beshta harflik keldi va yana ism va fe'lning taqsimlanishi bor nimani e'tibori bilan deyilsa ana shu ism va fe'lga kasal harf qo'shilganmi qo'shilmaganmi ana shuning e'tibori bilan yetti qismga bo'linadi deyildi sahih mudoaf misol ajvaf noqis lafif multaviy uni o'tdik donalab o'tdik uni ana endi bu yerda ism nimani e'tibori bilan ikki qismga bo'linadi bo'linadi deyilsa turlanishi yoki turlanmasligi e'tibori bilan mana ismi jomid birinchisi ikkinchisi ismi masdar ismi jomid jomid o'zi aslida jumudundan olingan jumudun degani muzlamoq sovqotmoq qotmoq degani xuddi bir inson o'sha sovuqda qotib qolgani singari hop mana muallif aytadilar alloh rozi bo'lsin ismi jomid bir holda o'zgarmay turadigan ism bir holda o'zgarmay turadigan ism ismi jomid shunday ismdirki undan biror narsani ishtiqoq qilib ishtiqoq degani ichidan yorib olib bo'lmaydi ya'ni ichidan yorib biror narsani olib bo'lmaydi masalan rojulun kishi farosun ot rojulun vaznida farosun farosunfaun falun vaznida mana ismi jomid bir holda o'zgarmay turadigan ism mana rojulun yana ismi jomi shunda ismdirki undan biror narsani ishtiqoq qilib ya'ni ichidan yorib biror narsani olib bo'lmaydi Rajulun kishi bo'ldi Farosun ot har bir narsani ikkinchisini o'rganganimizda birinchisi oson bo'ladi tushunarliroq bo'ladi mana ikkinchisi ismi mastar ismi mastar shunday ismdir kim undan biror narsani ishtiqoq qilinadi ya'ni ichidan yorib olinadi ya'ni ichidan yorib olinadi va uni o'zbekchaga tarjima qilganda ma'nosining oxirida maq moq mana yoki mak yoki ish bora ish qo'shimchasi bo'ladi masalan abdor bu urmoq yoki urish al muhabbatu sevmoq sevmak, sevmak debdilar sevmoq yoki sevish tushunarlia mana ismi mastari o'zbekchaga tarjima qilganimizda moq ish ma'no beryaptimi demak uni nima deymiz ismi mastar deymiz mana endi rojilundan masalan bu yerda abdor bu urmoqdan urdini yasay olamiz mana ishtiqoq degani mana yuqorida aytdilarku mana ishtiqoq qilinadi degani mana al budan siz urishni ya'ni urdini yasay olasiz uryaptini yasay olasiz urginni yasay olasiz al muhabbatuda mana sevmoqda sevdi sevyapti sevadi sevmagin sevsin mana shularni siz ishtiqoq nima qilamiz yasay olamiz ana endi ismi jomiddan esa nima deyaptilar biron narsani ishtiqoq qilib ya'ni ichidan yasay olmaysiz masalan rojulundan kishi degani nima deya olasiz kishi bo'ldi kishilar deb ko'pligini aytasiz bo'ldi lekin ism ismmastardan nimani yasay olasiz masalan urmoq bo'lsa urdini uryaptimi urganni mana mabdal ham masalan kitabun kelgan kitob bo'ldi ismi jomid bu ichidan yorib ololmaysiz va yana arrotni ismimaslarga misol masalan huz huzil kitaba bo'lib keladi kitobni ol birinchi darsida o'sha huz axzundan kelgan Axzun olmoq degani undan axoza oldini ishthoq qilib olamiz ya'ni yasaymiz ichidan yoramiz va yahuzi olyaptini yasaymiz huz olni yasaymiz demak o'zbek tiliga moq ish bir so'z keldi uni tarjima qilganimizda moq ish ma'no beryaptimi uni ismi mastar deymiz uni ichidan narsa yorib olamiz ya'ni ana shu moq ishdan ko'plab boshqa fe'llarni ismlarni yasay olamiz tushunarli go'yoki man abdor bu urmoq urdi uryapti urgin al muhambat sevmoq sevdi sevyapti sevgin mana shularni yasay olsak bu ismi mastar bo'ladi ana endi shunday ismlar kelsa uni yasay olmasak uni ismi jomid qotib qolgan ism deymiz bo'ldi bu turlanmaydigan ism bo'ladi ismi jomid mastar esa turlanadigan ism bo'ladi tushunarli bugungi darsimiz shundan iborat